Assalomu alaykum alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi kabi pechkamiz kraskalangan. Ozgina o'choqli variantini, kichkina o'choqli variantini Farg'ona viloyati Toshloq tumani Aqshakka o'rnatib berdik. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, Salohiddin nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilamiz. Pechka 1 metrli kraskalangan varianti, albisokalariga chop kelib, urib chiroyli qilib yoqib berdik. Videoga like bosib, kanalda yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. Old taraf ozgina 15 cm chiqqan o'choqlasa, bunga qulaylik tarafi ozgina kattaroq o'tirlar kirib ketaveradi. 35 emas, 50 kirib ketaveradi. Effekti ham yaxshi bo'lgan. Xizmatlar vodiy bo'ylab bemalol aloqaga chiqamiz. Yoqqanmiz. Yoqib sinadi, gram ham tutun qaytarga yo'q. Xizmat bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Pechka 1 metrli kraskalangan, o'choqli to'rlik lista qilingan. Uydaga sement qum azib turib olib qo'yadi, qolganini olib borib o'rnatib yoqib beramiz. Ajoyib chiroyli ketgan bu. Juda mo'ri zigzag bo'lib chiqib ketgan. Aylanib 2 marta avoroti bor. Avorotda bo'lish sababi tezda issiqlik tevaga chiqib ketmaydi. Uyda isitib, keyin tashqariga chiqadi. Xizmatlar vodiy bo'ylab bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.